O'rganib qolganimni o'ylamaydi o'g'loy. 3 kun bo'ldi ko'chaga bo'ylamaydi o'g'loy. Kecha borsam ishga chopib chiqdi yangasi. Qosh chimirib yangaga topib chiqdi yangasi. Bo'ldi endi qo'y purishlar bilan o'ynamaydi o'g'loy. Haligi yosh yigit shoxni tug'ilgan kundan chiqib ketiyasi rasam betanni oldiga yetganda osmonda oy momoga ko'z tushib qoldi. Shunda oy momojon, oy momo, qayqirib ber oy momo. Mana shu ko'chada bir qiz bor, qayqirib ber oy momo. Tiling bo'lsa men uchun qayqirib ber oy momo. Ha deganda chaqirib beravermasa, ozgina g'ash kelgandek bo'lib, suzilma oy osmonda sendan to'lin yuzlar bor. Kirgilidek tomonda oydin qizlar bor. Sensiz dunyo qorong'u, halovat yo'q jonimda. Malikadek solanib tursang bo'lmas yonimda. Bu xo'rlikka kim chidamaydi o'g'loy. O'zim seni ko'tarib katta qilib yelkamda, endi o'zim zor bo'lsam alam qilar ekanda. Ayriliqqa yuragim chidamaydi o'g'loy. Ikkimizni hech kimsa ajrata olmas derding-ku. 10 tayoqli jo'radan, 100 tayoqli jo'radan, 1000 tayoqli jo'radan o'zing yaxshi eding-ku. Bu dunyoga endi men sira qaytib kelmasman. Qo'chqorlarni qiynagan bekalarni suymasman. O'zim qo'chqor bo'laman, qo'chqor go'shtini yemayman. Kechagina yerlarni gursillab urarding. Shoxlaringni basenlarga qarsilab urarding. Bir kungina umring qolganin sen qaydan anglarding? Oq qo'chqorim, oq qo'chqorim, oq qo'chqorim, qora taka oldingda gunohimni. Kokinlari oqib otim keldi, otim keldi. Kokinlari oqib otim keldi, otim keldi. Yor aytib beshik qolib, otim keldi.